ketyapti-da. Misol uchun yaqinda bir holatga qarab siz prosta soqol qo'ying. Uzun soqol fiksatsiya aniqlanmaydi. Shubhali deb beradi deyapti-da. Ichki ishlar shunaqa ma'lumot berdi bizga. Aniq faloncha deb bermaydi u deyapti. Sizlarda foiz ko'rsatiladi. Qanchadir foiz deb ko'rsatadi deyapti. Tekshiriladi, shaxs tekshiriladi, haqiqatan o'sha bo'lsa, keyin olib qolinadi, bizga xabar. Agar bo'lmasa qaytarib javob beradi. Bu olib borgandan keyin baribir o'sha kameraga qaratadi. Face ID deydi-ku, ko'zlarni, ko'z bilan ham ko'proq Boshqacha savolim bor. Bu 95% yoki 80% deb ko'rsatsa, misol uchun ichki ishlar bilan hamkorlikdagiz bor. Oddiy bitta misol uchun Samarqand shahrida yoki qotillik yoki o'g'irlik bo'ladigan bo'lsa, o'g'irlab yoki birovni o'ldirib bo'lgandan keyin boradi. O'paysiz-da. Ochiqcha bu sizlarni qidiruvlaringizga qanchalik naf qiladi? Misol uchun 95%, 80% deb ko'rsatsa, qaysidir foiz, misol uchun 100% deb bermaydi-ku. Shunda ham qidirishga tushasanmi demoqchiman. Kameradan ko'ringanda. albatta. Foizlar anaqasiga.